Odamzod aytadi ki, yaxshi narsaga tez o'rganadi. Davlat nimaga manfaatdor? Iqtisodiyot uchun muhim bo'lib qaytadi. Bizga yarasha bir tizim bor edi. O'sha zamonni yana eslatib yubordingiz. Tizimni so'raydi. Hozir holat qanday? Tizim ishlamayapti deb. Amaldorlar so'zi ishlayapti. Bunga nima vajib bildiryapti? Bu jazo kim buzayapti? Nima deb o'ylaysiz? Shu narsani so'rashadi. Hali ham o'z nomiga o'tkazishmagan. Hozir o'sha korxona to'xtab qoldi. Qanday takliflaringiz bor? Tadbirkorlikni rivojlantirish kerak. Assalomu alaykum. Konstitutsiya islohotlari davomida tadbirkorlar bilan muloqot rubrikasini davom etamiz. Bugungi mehmonimiz Farhod Rahmatullayev, Safiya Agro korxonasi rahbari direktori. Sizni shu yosh tadbirkor sifatida taniyman. Juda ham bir pozitiv, yangiliklarga tayyor inson sifatida. Farhod aka, mana tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelyapsiz-da. Bitta sizga savol. Davlat tadbirkorlikni rivojlantirishdan nimaga manfaatdor? Tadbirkorlikni rivojlantirishni eng asosiy omili sifatida ko'ramanki, ya'ni tadbirkor qiymat yaratishi, ya'ni milliy iqtisodiyotga, ya'ni bir tadbirkor bir sim qiymat yaratadigan bo'lsa iqtisodiyotga, u iqtisodiyot uchun uch sim bo'lib qaytadi. Farhod Rahmatullayev, Safi Agro korxonasi ta'sischisi va rahbari. U Buyuk Britaniyaning Kingston universitetida tahsil olgan. Uning boshchiligidagi korxona qishloq xo'jaliklari mahsulotlarini eksporti bilan shug'ullanib keladi. Yosh tadbirkor shu kunga qadar 15 dan ortiq mamlakatlarga eksportni amalga oshirgan. Birgina 2021 yilning o'zida 12 million AQSh dollar miqdorida mahsulotlar eksport qilgan. Ya'ni bir tarafdan o'zi foyda ko'radi, ikkinchi tarafdan byudjetga soliq to'laydi, uchinchi tarafdan esa qo'lidagi o'sha ishchilarga yoki boshqalarga, oilalariga oylik to'laydi. Shuning hisobiga bir tadbirkorning qilayotgan ishi uch tomonlama bir qiymat yaratishini men asosiy bir omil sifatida ko'ramanki, tadbirkorlikni rivojlantirish kerak deb hisoblagan taqdirimda. O'zingizni tashkilotingiz haqida bir qisqacha gapirib bersangiz, Farhod aka. Safi Agro korxonasi rahbariman o'zim. 2018 yildan beri faoliyat ko'rsatamiz. Bizning asosiy faoliyatimiz bu qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlab eksport qilish, xususan dukkakli o'simliklar, ya'ni mosh, fasol va quritilgan mevalarni eksport bilan shug'ullanamiz. Ishni boshlaganimizdan beri bizning asosiy maqsadimiz va vazifamiz deb O'zbekiston uchun bo'lgan noan'anaviy bozorlarga chiqish. Ya'ni bu Yevropa ittifoqi, Sharqiy Osiyo, xususan Koreya va Yaponiya, Avstraliya va Yangi Zelandiyaga o'xshagan, ya'ni O'zbekiston uchun doimiy bo'lgan, odatiy bo'lgan Rossiya yoki Qozog'iston emas, balki noodatiy bo'lgan bozorlarga chiqish. Oldinlari sizda bo'lsa, juda bir o'ziga yarasha bir tizim bor edi. Eksportdan tushgan valyutani majburiy sotish yoki chet elga mahsulot yuborsa, aynan bir tashkilot orqali yuborish degan bir qonun qoidalar va nimalar masalalar bor edi. Hozir holat qanday? Nimadir o'zgardimi yoki hali ham ushlab turgan masalalar bormi? Odamzod aytadi-ku, yaxshi narsaga tez o'rganadi. O'sha zamonni yana eslatib yubordingiz. O'zim juda ham bir o'sha zamonda qisqa faoliyat ko'rsatgan bo'lsam, asosiy faoliyatimiz 2018 yildan keyin. Yaxshi bilardim, 50%gacha valyutani majburiy sotilishi yoki aynan bir korxona orqali faqat hamma eksport kontraktlarini o'tkazish bu tadbirkorlar uchun juda bir katta bir ham muammo, ham stress bo'lar edi. Hozirgi kunda, ya'ni 2022 yilni 5-6 yil avvalgi, ya'ni 15-16-17 yilning boshlarigacha umuman bir solishtirish hech qanday mezonga ham to'g'ri kelmaydi deb hisoblayman. Xuddi biz tadbirkor uchun bu ertakdek. Sababi boya sanab o'tgan muammolarimiz nafaqat bartaraf bo'ldi va yana uni ustiga qo'shimchasiga hukumatimiz ba'zi bir subsidiyalar, xususan transportni 70%gacha kompensatsiya qilib berish, kreditlarni subsidiya orqali eksport qiladigan yoki qiymat yaratadigan tadbirkorlarga ham oson tarzda va past foiz evaziga tadbirkorlikni rivojlantirishga qo'llab-quvvatlab kelyapti. Ruxsat bersangiz, konstitutsiyaviy islohotlarga qaytaylik. Sizningcha yana qanday takliflaringiz bor? Tadbirkorlik faoliyati uchun, jamiyatimiz uchun o'zgarishlarni bildirishda yana qandaydir takliflaringiz bormi? Hozir ham ba'zi bir kichik bir muammolar uchrab turibdi. Xossatan bir viloyatdan viloyatga yoki tumandan tumanga mahsulotlarni olib o'tish
va uni qayta ishlab o'z korxonamizdan eksport qilish ba'zida bir qiyinchiliklar tug'diryapti. Ya'ni misol tariqasida aytadigan bo'lsam, bizning korxonamiz Yangiyo'l tumanida joylashgan. Biz mahsulotni A rayondan olib keladigan bo'lsak, o'sha A rayonda mahsulotni olib chiqib ketish ba'zida muammo tug'diryapti. Bu narsa deyarli yo'q bo'ldi butun respublikada, lekin ahamiyat bergan bo'lsak, deyarli deb aytaman, chunki hozir ham ba'zi birda uchrab turibdi bu narsa. Men tadbirkor sifatida va shu sohada, ya'ni qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ichida faoliyat ko'rsatayotganim uchun xolirdimki, tovar daxlsizligi ham u qaysi tumandan chiqishidan qat'iy nazar, qaysi firmaga egasi bo'lishi qat'iy nazar, erkin yurishini xolab qolardim. Farhod aka, o'zingiz adashmasam, siz bilishimizcha chet elda o'qigansiz. Hozirgi kunda o'zingiz aytgandek chet ellik hamkorlar bilan ham faoliyat yuritasiz. Bitta savolim bor. O'zi investorlarni O'zbekistonni rivojlanishi haqida, balki konstitutsiyaviy islohotlar haqida nimadir fikrlari bormi, tavsiyalari bormi, nima deb o'ylaysiz? Hozir tendensiyani kuzatib boryapman. O'zbekistonga juda ham ko'p investorlar, chet el kompaniyalari ham investor sifatida ham faoliyatini yurg'izish maqsadida kelyapti. Lekin mana shaxsiy fikrimcha bitta narsani aniq bilishimiz kerak. Har qanaqa kelayotgan investor ham, xorijiy kompaniya ham faoliyat ko'rsatmoqchi bo'layotgan birinchi darajada O'zbekistondagi tizimni so'raydi. Ya'ni men hozir shu joyga, misol uchun A tumanga 1 dollar tikadigan bo'lsam, u 1 dollarning xavfsizligiga kim javob beradi? Agar o'sha xavfsizligiga mahalliy amaldor yoki boshqa faktorlar xavf soladigan bo'lsa, kim meni himoya qiladi? Himoya qilayotgan tizim sud bo'ladimi, boshqa strukturalar bo'ladimi? Qay darajada oqilona ishlaydi? Qay darajada masalani bir oynadek ko'ra oladi? 100%. O'zimdan ham shaxsiy bir necha marta o'zim ham chet elga olib kelganman, shu narsani so'rashadi. Ya'ni odamlarni so'zi yoki qaysir amaldorning va'dasi bilan emas, ya'ni butun sistema qanday ishlaydi? Agar shu sistemada ba'zi bir nonoqliklar paydo bo'ladigan bo'lsa, kim bizni himoya qiladi? Va o'sha himoya qilayotgan tizim qanchalik oqilona? Ha, sizning gapingiz bo'yicha tushunishimcha, har bir investor kelsa, nimani qilsa nima ola oladi va qaysi qonunni buzsa qanday jazo borligini bu aniq va ravshan bilish kerak. Shundagina o'zining kuchiga kelib ishonadi. Ha, shunday. Va yana qo'shimcha qilmoqchimanki, jazo deganingizga bu jazo kim buzyapti? Ya'ni investor buzyaptimi yoki o'sha mahalliy tumanda qaysidir amaldor buzyaptimi? Investor rozi, investitsionniy bir xato qilsa yoki bir jinoyat qilsa aybini olishga. Lekin u tarafda ham xuddi shunday javob bo'ladimi degan savol o'rtaga chiqib turadi ba'zida. Misol uchun shaxsan o'zim guvohman, bir tadbirkor do'stimiz bor. Shu inson o'zimizga o'xshagan qishloq xo'jaligi mahsulotlari yo'nalishida ishlab kelayotgan edi va Koreyadan investor topilgan. Ya'ni o'zi endi 2 yillik biznesini koreyalik investorga sotgan. Lekin u yerda qanaqa vaziyat muammo bo'layaptiki, u do'stimiz sanoat zonasida yer olishgan investitsiyaviy majburiyatlar bilan. Barcha majburiyatlar bajarilgan, koreyalik investor ham kelib barcha majburiyatlarni bajargan, ya'ni ekspert, odam, ish o'rnini yaratish. Lekin shu kompaniya, do'stlarimiz ham o'sha koreyalikni men o'zim ham yaxshi taniyman, hali ham o'sha sanoat zonasidagi yerni binolari bilan hali ham o'z nomiga o'tkazishmagan. Investitsiyaviy majburiyatlarni bajarishgan bo'lsa ham. Bunga nima vaj bildiryapti mutasaddilar? Bu yerda o'sha muammo, ya'ni so'z. Bir amaldor so'z beradi, 1 gektar yer seniki, lekin 20 ta ish o'rni yaratasan, 2 millionlik eksport qilasan. Ma'lum bir vaqt o'tadi, 3 yil, 5 yil. U amaldor ketadi, o'rniga yangi amaldor keladi. U majburiyatlar bajarilgan. U tadbirkor borib bu narsani aytadigan bo'lsa, bu eski amaldor payti deydi. Men zamonimda esa mamlaka majburiyatlaring bor. Shuni qilsang, kelgan olasan yerni. Ya'ni ta'kidlab o'tganimdek, bu yerda tizim ishlamayapti-da. Bu yerda qaysidir amaldorning so'zi ishlayapti. Lekin
yuridik jihatdan so'z hech qayerda ishlamasligini hammamiz ham bilamiz. Barcha narsada qog'oz gapirishni bilamiz. Agar tadbirkor o'z majburiyatlarini bajarayotgan bo'lsa, uni ustiga yana investor topib, biznesni bir kattalashtirayotgan bo'lsa, nima uchun u narsani qilmaslik kerak? Hozir o'sha korxona to'xtab qoldi. 50 ga yaqin odam ish bilan ta'minlangan edi o'sha joyda. Farhod aka, rahmat. Juda ham anu kerakli achiq haqiqat. Bu rivojlanishimiz uchun yangi konstitutsiyamizda, islohotlarimizda bu narsani takliflarni albatta inobatga olish kerak deb o'ylayman. Bu yo'g'iga ham sizdan iltimos, faol tarzda islohotlarga shu o'zingiz, o'zingizga o'xshagan tadbirkorlardan, chet ellik hamkorlardan takliflar bo'lsa, O'zbekiston rivojiga hissangizni qo'shasiz degan umiddaman. Rahmat, xush kelibsiz. Rahmat. So'nggi so'zda shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, muammolarimiz yetarli darajada, buni o'zimiz ham bilamiz. Ta'kidlab o'tganimizdek, bu yana boshqa muammolar bor, lekin bu yerda eng asosiysi bir-birimizni eshitayotganimiz, xususan o'sha tadbirkorni ham fuqaro sifatida, ham tadbirkor sifatida xalqni o'zi eshitayotganidan bu bizning yutug'imiz deb hisoblayman.